Reykamiz quruq reyka mana. 4000 so'm metri. Kerak. 4000 so'm. Ha. Bularimiz aka. 40 000 so'm. Nechiga necha? 4 ga 11. 4 ga uzunligi 4 metrlik. 4 metrlik стропила. Bular endi taglanyapti. Ha. Bular 3 metrlik. 3 metrlik 30 000 so'm. стропила. Ha. 11 ga 4. Hammasi bir xil размер i. 2 metrlisi 25 000 so'm, 3 metrlisi 30 000 so'm, 3 metri 35 000 so'm. Bularimiz aka. Bular 5 metr 60 000 so'm. 60 000 so'mdan. Xo'sh. 6 ga 11 lagalarimiz 70 000 so'mdan. 70 000 so'mdan. Ha. 7 ga 10 ayvon to'sin laga qo'yilaveradi. 90 000 so'mdan. 90 000 so'mdan. 2 metrlar Qadrdonlar bor 40 000 so'mdan. 40 000 перемычка ga вообще zo'r bo'ladi. 3 2 gacha. Gap yo'q. Mana xudo xohlasa фура lar kelibdi Qashqadaryodan butun O'zbekiston bo'yicha eng arzon narxlarda Mana объем larimiz bor. Yetkazib berishaveradi ekan. Xo'sh, объем juda ham katta. Стропила, to'sin, reyka hammasidan Bu bor. tarafda, bu tarafda ham bor. Ha, manzil Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Katta Qashqar qishlog'idan bo'lyapti. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Shunaqangi eng arzon joydan terak mahsulotlari kerak bo'ladigan bo'lsa. Ya'ni bitta uyga olaman deb kelib turib, arzonligidan ikkita, uchta uyga olib ketishingiz mumkin.